Yigitler vardı gördükten kayıt yetkiliymiş. Vay Nimet Eken kayıt yaptılar. Nimet Eken. Nimet Eken kayıt yaptılar. Vay kat yok be. Vay Nimet Eken. Vasıl aşağıysa vay ikrayti. İkrayti. Vay siz abi işittiniz mi? İşitmediniz mi? Vay Nimet Eken geri yaptılar. Doğuy bulatı. Endi bir gapmiz. Thank you.
qalovshasini ko'rsatmas. Qani, kel o'tir. O'tiring bu yerda. Ke, nima jon? Yonimga o'tir. Ke, ke. O'tir. Rahmat bu yerda. Qani iloh. Adamiyatni balo'yatmas. Alloh akbar. Xush kelibsan. Shu vaqt bo'ling. Bu yerda yaxshi yurishsizmi? Shukr. Savollaringiz yaxshi. Uydagilar yaxshimi? Kelinlar yaxshi yuribdilarmi? Kelibsan-da. Keldim, bu yerda keldim. Ish qilib qochib kelmadingmi? Yo'q, bu yerda qochganim yo'q. O'zlari ruxsat berishdi. O'zlari ruxsat berishdi. Kel, bu yerda men sizga aytsam. Qurlik bo'ldi. Shalar uzildi. Oqposho taxtdan ketdi bu yerda. Oqposho taxtdan ketsa senga nima? Yana kishalar uzilsa nimasi? Ana endi bog'da tushguncha kunda dam olib olar bo'ldi. Men yaxshi o'g'il. Sen qochib kelgansan. Qochganim yo'q bo'ldi. Qochmagan bo'lsang, qanday qilib qaytib keldi? Borganimizdan to kelgunimizgacha qarqay kesdik. Bu joylar juda ham sovuq ekan bu yerda. Chidagan chidadi. Chidamagan qizib ketdi. Yaxshi yerga bergan do'stingiz bor ekan. O'sha meni jonimni asrab qoldi bu yerda. O'sha yerda ham joningizga ora kirdingiz-da, Ne'matjon. Ilohim baraka toping. Ammo nimam? Nima bo'ldi? Shu o'pkamni sovuq oldirib qo'ydim, aka. Mayli, nimachi? Tirik qaytganingni o'zi katta bo'l. Shunisiga ham shukr. Shukr bo'lsa, shukr. Lekin ruslar jonga ora kirdi. Olti oy xat berib turishdi. Shunchida xat tanidim. Til o'rganib oldim bu yerda. Xat taniganing, til o'rganganing yaxshi bo'ldi. Seni zavodimga mirsa qilib ol. Mirsa? Mirsa. Rahmat bu yerda. Ma'qulmi? Ma'qul. Tayyor. Ertaga Qo'qondagi paxta zavodimga jo'naysan. Yana judolikmi? O'zing odam bergin. O'g'limga moshib keldim. Charchab qoldim. Bo'lsa tanish bo'ling. Kuyib yonib yetgandan ketdim asqali darradovi darradovi jonim halima darradovi mayliga halima jon bo'lmasin to'yini boshlab olsak ham bo'lar, ha?
turganimda Ne'mat jonimizni boshini ikki qilsak mayli deb turgan edim. Shunga nima deysiz? O'zi boshida minsan. Yana uni bilan turmoqchisan. O'g'lim qochib kelgan. Qochib kelgan ana. Agar pristavlar ushlab olsa tamom yo'q. Ne'mat ko'zdan yiroqroq bo'lish uchun men uni Qo'qondagi paxta zavodiga jo'natdim. Zavodga? Zavod. Faqat o'sha yerda jon saqlaydi. Bolada o'zi kasalman bola bo'lsa, uni yana Qo'qondagi zavodga jo'natish nimasi bolada? Tushunmayapsan. U yerda yursa, pristavlar ushlab olsa qamab yuboradi. Yo qamalishni istaysan? Yo yo, istamayman. Istaysan? Istamayman. Unda aytganim nima? Ne'mat ertaga Qo'qondagi paxta zavodiga jo'naydi. Tushundingmi? Tushundingmi? Endi seni ham do'kondor bo'ladigan vaqting keldi. Senga bitta do'kon ochib beraman. Ma'qulmi? Ma'qul bo'lsa. Rahmat. Bugun peshin namozidan so'ng do'konim yo'q. O'sha yerda mutavval tabib bilan ko'rishib, bir zarur ishni hal qilasiz. Degan shum xabar keldi. Voy, o'lay. Eshiting. Temirchini qidirasiz. Gap olish ustasi so'ramaysiz. Aniqlab keling. Ma'qul. Subhon. Bugun nozik mehmonlar. Balki ayol bilan kelgan. Dala hovlimizga joy qiling. Ular tilini yaxshi bilasiz, tillashasiz ham. Sibirdan sil kasal bo'lib kelganini aytasan. Voy o'lay. Bilasan. Sil kasaliga bizda qiz berishmaydi. Iloj boricha bu gapni taqqa. Qurumsoq. Voy o'lay. Halima namoqchi shekilli. Oh pulim, jonot pulim, boyligim, jondot pulim, shodligim, xursandligim, o'ynagan xandot pulim. Voy, ay endi bir kelib qopsiz. Oling, voy. Qaraysiz voring, mana bu parvardalardan oling. Voy, parvardalar. Parvardalar, oling o'z qo'llarim bilan qilganman. Oling. Oling. Yo'q, olmayman. Oyoq yo'q. Voy, yo'q.
Kureyin, ana kurdizmi? Kani? Ay yeşen, yeşen. Bir çora Halima. Kaynasız, ha kaynasız. Olin siz ham bir yeb ko'ring. O'z qo'llarim bilan qilganman, boy bu. Olin, olin. Yeb ko'ring, yeb ko'ring. Siz ham olin. Ay shirin, voy olin. Voy sizda puliz yo'qmi? Voy mayli, teatr tugagandan keyin berarsiz. Siz nimaga unaqa o'tiribsiz, olin. Ay yashang, yashang, olin. Olin siz ham endi. Ha bugun menga deyman deb olavering endi. Ne'matga nima bo'ladi? Oh pulim, jonon pulim, boyligim, jondan pulim, shodligim, xursandligim, o'ynagan xandon pulim. Nay, nay, na-na-na-na-nay. Voy, olinglar, olin, sizlarga olib kelganman, voy. Olin, olin sizlar. Kiring, hoji. Ko'rinmaysiz? Mana yuribman. Ha, o'tiring, bir piyola. Yo'q, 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 shoshib turibdi. Voy. Ye, ye, Lalibonu. A, bugun qizini yo'qlasam bo'lar ekanda. A, bu Xoljon xolamni yaltoqlanib, voy, yana yaltoqlanib so'rashlarim yomonam sog'inib ketdi. Voy, men ham rosa sog'indim. Voy. Voy. Voy, o'lay. Lalibonu ushla. Yigit kishi bo'lsa harakatini qilib olsin, xo'pmi? Bo'lmasa kech bo'ladi.
Yana shu gaplar ham. Mana shu ikkala quloqchalaringizga hojat qara. Qo'rg'on shunday quyilsin-ki, agar mana shu yerga Halima qadam bosadigan bo'lsa, sizni janozangiz o'tirib tushingiz. Shundan tushmadingiz. Voy, tushundim. Mana shunda. Bilasizlar, men dadam dekim. Qo'lim yetmagan joyim o'zim. Ne'matlari Sibirda sil kasal orttirib ketdi. Ajab bo'ldi. Endi nima qilamiz? Thank you.
siz mana bu qadrdon tut daraxtlarimizni tillarini kun qilib qo'ymaganingizda Qayumat akamni urushmang. Qayumat akamda u kelganlardan beri uxlaganlari yo'q deyishgan bo'lardi. Ajab bo'pti, xo'p bo'pti. Qarima. Men ertaga qo'pon ketaman. Yana ayrilikmi? Boshqa qanday iloj? Boyotdan meni Qo'qondagi paxta zavodga ishga jo'natyapti. Yana bir gap. Men Sibirdan seni kasal bo'lib keldim. Nima? Qancha umrim qolganini bilmayman. Seni baxtsiz qilishdan qo'rqaman. Hay hay olan jonona mis panjara yor yora mis panjara harcha bo'lga cho'nov deha qiz bechora Yeah.
sovchilikka borib kelasan. Ha, to'y deng. To'y, to'y. O'zi kimnikiga taqsir? Do'kondor musulmonnikiga. Borib ayt. Ne'matdan ko'nglimiz. Ne'mat sirdan sirkasal bo'lib ketdi. Astag'firloh. Sirkasalga qiz berib bo'lmaydi-ku. Shuni aytaman. Bir kasalvand yigitga shunday qizni berib bo'ladimi? O'zi ne'mat ko'rinmay qoldi. Ne'mat bir oydan beri Qo'qondagi paxta zavodimda ishlayapti. Xabar topsa qaytib kelmasmikin? Qaytib kelmasa, ahvoli chatoq deyishdi. Bir qoshqonning akachin taqsir. Gapir. Nima qilasiz shu zot faslar bilan tenglashib? Shaharning manaman degan boylar siz bilan quda bo'lishga tayyor. Haq qolaversa, o'zimizda ham bo'yga yetib qolgan ojizlar bor. Abdur. Kim bor? O'sha boyvachchalarning qizlari shular. Ha, shularmi? Sizdan menda halol bo'ldi. Bular meni chayondek chaqishga tayyor. Kechalari biror narsa qilib qo'yishmasin deb bir ko'zimni ochib uxlayman. Ruxsat. Halima bo'lsa boshqacha. U samimiy, oq ko'ngil qiz. Eng asosiysi u itoatkor. Bundan keyingi hayotimni tayinch. Osuda o'tishni istayman. Uchala xotinimni qo'yib bo'lsa ham Halimani olaman. Ha, bunday bo'lsa bajaramiz, taqsir.
Men rozi emasman. Meni Meni boyga beradigan sizlar yo'q edi. Bor, o'zimizni yeb bitirib, ko'zimizni ko'r, quloqimizni kal qilgani kam bo'lsa bo'yin otajon. Bas. Yeb ketadigan 500 so'm pul. Taqit qur to'y. Xalifa, bu qiz yuzmas, o'tlar. Namuncha shoshib azon so'tmasangiz. Nimaga do'kondorlardan bo'lgan qarzingizni yolg'iz qizingizni gardaniga yeyapsiz? Meni gardaniga bering, meni qul qilib soting, ota men hammasiga tayyorman. Esing o'zingdan bo'ladi. Men farzand sotib oladigan odam emasman. Xudo ko'rsatmasin, ertaga do'kondorlar farzand so'rab kelsa, kelib turgan do'konini beraman. Yo'q, hovli joyim nima? Chehrali sovchilar va'da bo'lgan 500 so'mni bersa, qizimiz tufayli qarzdan qutulardik. Boy yomon odam emas. Ha, boy yomon odam bo'lmasa, 40 yillik haqqingizni bersin. Siz avval shuni talab qiling, ota. Boy menga do'kon qurib ber, deyishyaptimi do'kon? Qachon do'kon qurib berdi, ota? O'sha qurib bergan do'kon o'zingizni, ayamni, Halimani, meni mehnatimga kelgan. Qurib bergan do'konni yozgani, bog'ingizni yarmini o'zining yerlariga qo'shib oldi, ota. Namuncha anoy bo'lmasangiz. O'chir ovozingni. Bundan tashqari, uparakatni 3 ta xotini bor. O'chir ovozingni deysiz. Singlim buvam bo'ladi, o'ylab ish qilyapsiz. O'chir ovozingni! Shayton ku. Pul kishini dindan chiqaradi yo'qda. Shaytonni ketdik, o'zingizni ham. Bizga ham jabr qilmanglar. Axir bu bechorani sevgani bor-ku, ota. Kim o'ylaydi bularni? Hali keksa bo'lib bilib qilgan ishingiz shumi, ota? Halima, kel yo'qsin. Qo'rqma, kel. Otajon, nega qizingizni o'zidan so'ramayapsiz? Nega buni ko'ngliga qaramayapsiz? Axir o'zingiz sularni yoshliklarni beshikka qilganingiz-ku, ota. Er yurt nima deydi? Mahalla kuy nima deydi? Ikki yoshqa jinni qilib beradimi? Kim o'ylaydi bularni, axir, ota? Nima kasal bo'ldi? Xo'jani aytdi. O'sha voy, agar ukasini o'rniga mardi qilib yubormaganda nima kasal bo'lmas edi? Soppa soldi, ota. Bodam. Boydan bir sovchi keldi. Ikkinchisi davo qilig'ini beraman. Otajon, men oxirgi marta aytaman. Men rozi emasman. To'y bo'lmaydi. Agar pul zo'r kelsa, puldan zo'rini topaman, ota. Thank you.
qizimizni qari boyga ravo ko'ryapsizmi? Men boshqa ilojim yo'q. Boy xona vayron qilar. Aka. Otangiz so'zda ikki qilmoqchi bo'lsak. Men bilganim bor. Gül usadı şapçalar, mani yarım yanaşmaydı o yalar. Mürşat deganlar, pristav deganlar bor. Chet bo'ladimi? Baraka topdingmi, o'yda?
Mecbur buldum. Vardım, giydim tonunu. Takdir ekan bana. Tam deriş gerek. Tanı senge bir gap olup geldim. Boyge vardım. Tanı işte tırmı koyup, boyge vargen ilmesi dersen bana. Boyge varıp, dükkanı vatakıl geldiğiniz boyata desem, Dokon albatta bo'ladi. Tag'in ozgina yer ham qo'shib beraman deb jo'natib yubordi. Yolg'on gapirmas axir boy. Tug'ilibmizki qo'lidamiz, bola.
yomon odam emas. Keyinroq borib, Ne'matjonimizni o'zim davolatib, uylantirib ham qo'yaman dedi. Mana, tabibini chaqirtirib, dori tayyorlatib berdi. İçsen zora şifa bo'lsa, bola. Assalomu alaykum. Senga nima bor berdi? Semiya ham borardi, motor. Sen yaxshi tushunamiz. Bu yoqdan xotir olma. Qolgan ishlarni o'zimiz hal qilamiz. Sen tuzalsang bo'ldi. Sog. Omon bo'l, ko'rishguncha. Rahmat. Opa. Op. Vaqt oz. Fursat g'animat Halimani olda qoch. Yorayurgan ko'chada
qutqarib qolaman. Orzularimizga ham yetisha olmadik. Just love.
Halima ham qabul qilaman. Yomon o'ynatdinglar, qanaqa yomon qilsinlar. Keyin yaxshi bo'ldi. Omadinglar bersin. Belir. Ochiq bo'ldi. Madina, merhaba. Madina, buyurun. Ha, tamam. Evet.